Qirg'iziston, Alisher Rasulov nomidan bir tuya, Davlat milisadan 100 dollar pulni, Samarqanddan Tayson polvon, tagidagi ot, qarshi Kosondan Uxtamboy akamizni hamroti bilan Zalatay! Tayson, mana tuy yigitlar nima deb ketgan? Hayda, hayda. Assalomu alaykum aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun akamiz yaxshi niyatda bir to'y berib degan to'ybachalar katta yigitlar bo'lsin. Hammani yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Dastur 2024 hammaga omad baxt olsin. Muxlislar sizlarga rahmat. Rahmat. Tasirin 1-6 yil. Taka yergami? Hayda! Chiqqa, chiqqa, zotinga taysin, chiqqa. Hayda! Hayda!